Zahmatlar chekdingiz bizni deb tun kun. Dadajonim sizsiz sabrda ustun. Onajonim mehringiz go'yo bir dunyo. Siz bilan hayotimiz go'zal va butun. Uch o'g'ilni o'stirdingiz qiyinchilikda. Har bir qadamingiz ezgu niyatda. Dadajonim, onajonim, aziz jannatimiz. Sizsiz bizning baxtimiz ham davlatimiz. Sog'lik, salomatlik tark etmasin hech. Siz bilan butundir har bir orzu niyatimiz. Umringiz uzoq bo'lsin ey azizlarim. Sizga ta'zimdadir bugun o'g'illaringiz. Jamolxon, Jalolxon va Lazizxon deb har doim yashadingiz bizni g'amimiz yeb. Jahongirjon dadam, Zamiraxon onam, endi rohatini ko'ring bizlarning. Yuzingizda tabassum bo'lsin doimo. Siz bizga eng buyuk bebahodir sovg'a. Eng ulug' niyatimiz, ko'nglimizda bir orzu. Sizlarni hajga olib borish eng oliy tuyg'u. Makka-i Mukarramani ko'rish nasib etsin. U yerda duo qilish bizga baxtu nur bersin. Dadajonim, onajonim, baxtimizga omon bo'ling har qachon. Uch o'g'ilgiz sizni hajga eltishni istar. Shu ulug' kunlarni nasib etsin Parvardigor.